Dada, mashinangizni sotsa nechi pulga ketadi? Ha, 30 ming dollarga ketadi, o'g'lim. Bir urib 3000ga ham ketmaydigan qilib qo'ydi. Ha, zarar ko'randa sen meni xonavayron qilasan bir. Evet, kitabri. E, o'la qo'rqitording ne? Dada, jo'jalarga suv beraman deb benzin berib qo'yibman. Xudo chiqib tinchlik bo'lsin-da. O'z zarar ko'randa jo'jalarga nima bo'ldi keyin? Dada, jo'jalaringiz benzin ichgandan keyin qilsa anomal issiqda reaksiyaga kirishib olov purkayapti. Drakon bo'lib qoldi jo'jalaringiz. Bu zarar ko'randa jonimdan jag' to'ydirdi. O'zizga qo'ysa nechi pulga ketarkin a? Kattalardan hech kim yo'q degan, MIBdan kelish shekilli. Kim bor? Qarab boringlar. Dada, gazdan kelishibdi. Keling, keling. Yaxshimisiz? Dada meni to'kurdi. Ha, zarar ko'randa yana nimani boshlading? Yangi olgan elektromobilingizni transformatorda zaryad qilaman degandim. Transformator puf, portlab ketdi. Elektromobilingiz ham bang portlab ketdi. Keyin hali urushtirib yurgan dakan xo'razingiz bor-u, uni ham to'kurdi. Jonimga ham chekib ketding sen zarar ko'randa. Yo'qol!